Hurmatli подписчик larimiz, bizning yana bir uyimiz sotuvga chiqdi. Uyimiz Sartipo maskani temir yo'l конечка sida joylashgan bo'lib, 9 этажка ning 6-etajida joylashgan. Дом imizda hamma sharoit mavjud: yashil zonalar, maktablar, bog'chalar. Hozir biz обзор ni qilib beramiz, siz ko'rib baho berasiz. Sizning qulayligingiz uchun bizning bu дом imizda 24 ga 7 lift ham ishlab turadi. Eshikdan kirib kelishda прихожка mizni ko'rishingiz mumkin. A o'ng tomonimizda esa zal joylashgan. Zaldan chiqqanimizda спальня mizni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 6 metrlik balkonimiz ikkiga bo'lingan, yarmi oshxonada. Bu yerdan yurishda o'ng qo'lga borishimizda alohida кухня da o'tirish uchun joyimizni ko'rishingiz mumkin va bu yerda компактный oshxonamiz bor. Bu yerda gaz plita va kichkinagina кухня набор chasi bor. A mana bu вид ga bir baho bering. Bizning bu uyimiz 60 kvadratdan iborat bo'lib, uyimiz 2 xonali, 3 xonaliga bo'lingan. Uyimizning narxi 43 500 dollar. Uyimizning yana savdosi bor. Agar bizning bu taklifimiz sizga ma'qul keladigan